Молодец, красава, красава. Bu videonun nomi bosh yopiq, ko'ti ochiq deb aytiladi. Ya'ni bu narsa shunaqangi fitnaki, endi ro'mol o'rayman, endi boshimni yopaman deydigan ayollarimizga ham zo'r bahona bo'ldi. Ana, qara, hijobni ahvoli mana shunaqa bo'ladi. Bu iploslarni qara. O'zi shu hijoblilar buzib tashadi hamma yerni deydigan fitnalarga mana shunaqa ko'ti ochiqlar mana shular sabab bo'layapti. Mana qaranglar, Allohdan qo'rqish yo'qda. Qo'liga hozir bilasizmi nima yetishmayapti bu qizni? Bu qizni qo'liga bitta pivka bilan bitta sigara yetishmayapti. Bo'ldi. Kechqurun ayniqsa parklarda yursa shu ahvolda ana bu butun Müslüman ayollarımızga bütün erbeğini yapıp ibo hayoda yürgen iffatlarını yapıp yürgen ayollarımızga en katta tuhmat mana şu narsa bo'ladi. Bu yo zakasda yuribdi yo haqiqatdan bir jinni. Bu endi to'g'risi so'kishga ham arzimaydigan o'zi oxirini o'zi belgilab qo'ygan ayollarımız. Bu padaringa nalatdi bir akaukası bor mu? Şu uyudan çıkkanda bir mahallasidagi erkekler bor mu? Gapiradigan? Urup tepadigan emas. Gapiradigan bor mu? Aklı hushini joyiga qo'yadigan bor mu? Hurmatli ayollarimiz, sizlardan iltimos. Agar endi nima deydi? Endi rumol o'rayman, bir o'zbekona bo'laman deydigan ayollarimiz bor. Endi to'g'ri bu yerda Müslüman bo'lamiz deydiganlar degan gapni ham gapira olmaydigan bo'lib qoldik internetda. To'g'risi. Mayli, chiroyli qilib aytamiz. O'zbekona bo'laman deydigan ayollarimiz ham mana shu ayollarni ko'rib turib, anaqa nafratlanmanglar. Aslida haqiqiy hijob o'ragan, haqiqiy erbeg'ini yopib yurgan ayollarimiz bunaqa emas. Aytadi-yu, haqiqatan anaqa musulmon bo'lsa soqol qo'yadi deydi-yu. Yo'q, soqol qo'yib turib, ana qo'lida piva ko'tarib, aroq ichib yurganlar ham ko'p. Lekin endi to'g'risi shunaqangi jini g'ijinim kelib qoldi bunaqa ayollarni ko'rib. Shu gapiray desam gapim ko'p ekan aka-ukalar. Lucha qolgan gaplarni kommentariyada yozganlaring ma'qulroqmi deb o'ylayman. Charchamanglar.